assalomu alaykum aziz muxlis turkiyaning shvetsiyani natoga qabul qilinishidan qo'rqishi o'rinli turkiya tomonidan shvetsiyaning natoga qo'shilishi iqtiboli yuzasidan bildirilgan xavfsizlik xavotirlari o'rinli bu haqida aqsh davlat kotibi entoni blikin vashingtonda italiya tashqi ishlar vaziri antonio tayani bilan uchrashuvda aytib o'tdi uning so'zlariga ko'ra finlandiya ham shvetsiya ham turkiyaning xavotirlarini bartaraf etish uchun zarur choralarni ko'rgan natodagi boshqa ittifoqchilar va qo'shma shtatlar endi shvetsiyani rasmiy ravishda natoga qo'shilishi kerak deb hisoblaydi biz iyul oyida bu o'smay qo'yganlarga mana bunaqangi Uzmax organik mahsulotlarimiz tabiiy vitaminlardan tayyorlangan 6 oy mobaynida ichasizlar 15 yoshgacha bo'lganlarda o'n santimetrgacha 20 yoshgacha bo'lganlarda 7-8 santimetr undan yuqorisida besh olti santimetrgacha garantiyasi bor narijada bor zakaz berish uchun nomerlar bizning ofis magazinlarimizga metro 3-chi vixoddan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi abuноy sentrga kirishingiz mumkin abunoy senter ichiga kirishinglar bilan o'ng tarafda abu sahida yozib qo'yilgan shuni ichiga kirasizlar nato sammitda shunday bo'lishini kutamiz deydi blinkin uning qayd etishicha shu haftada blokqa qo'shilish masalasi bo'yicha turkiya shvetsiya va nato vakillari ishtirokida yana bir bor yig'ilish bo'lib o'tadi ma'lumki turkiya shvetsiyaning natoga qo'shilishiga to'sqinlik qilib keladi ankara mamlakatda siyosiy boshpana olgan terrorizmda ayblanuvchi qurt faollarini estradratsiya qilishni talab qiladi shvetsiyaning natoga qabul qilinishini ma'qullash uchun ankaraning barcha shartlarini bajarganini va aniq shaxslarni turkiyaga estradratsiya qilish masalasi faqat shvetsiya sudi tomonidan hal qilinishi kerakligini